sarima lassi pini. Lassi yoki chalobni saharlikda ichsangiz, iftorlikgacha hech chanqamaysiz. Jig'ildoningiz ham qaynamaydi. Shifokor va tabiblar ham yoz payti lassi yoki chalob ichishni tavsiya qilishadi. Men Ravalpindidagi Kartarpura rastasida savdo qilaman. 15 yildan beri lassi furushlik qilaman. Biz lassini xuddi aslidek qilib tayyorlaymiz. Qishloqlarda qanday tayyorlashsa, xuddi shunday qilib. Hozir texnologiya taraqqiy topgan zamon, maxsus mashinalar ham bor. Ammo bu lassining mazasi qo'lda qilinganidek bo'lmaydi. Biz esa qo'lda qilamiz. Shu bois ta'miga gap yo'q. Suzsiz ancha vaqt ketadi. Ammo yog'ochning ta'mini olib shunday lassi chiqadiki, uni ichib faqat mazza qilasiz. Mijozlarni jalb qilish uchun an'anaviy kiyimda ishlaymiz. Kelib, ko'rib, miriqib lassi ichib ketishlari mumkin bo'ladi. Lassi tanangizni sovutadi, jigaringizni dam oldiradi. Natijada yaxshi uxlaysiz. Odamlar shu bois lassini saharlikda ichishadi. Biroz mizg'ib olib, keyin bemalol kun bo'yi ishlashadi.